Assalomu alaykum hammaga, Special Money kanaliga xush kelibsizlar, jigarlar. Sizlar bilan bugungi videomizda bir ajoyib Telegram bot orqali mutlaqo sarmoyasiz pul ishlab borishga harakat qilamiz. Undan oldin, o'rtoqlar, biz mana bu videomizni g'olibini aniqlab olishimiz kerak. Kechagi videomizda aytganim, o'rtoqlar, biz har kuni konkurs o'tkazamiz degandim. Faqatgina bir kun Telegram kanalida, bir kun YouTube kanalida, o'rtoqlar. Kecha Telegram kanalida o'tkazdik, bugun esa, o'rtoqlar, yana YouTube kanalimizda o'tkazamiz. Telegram kanalimizga obuna bo'lsanglar, o'rtoqlar, ertaga Telegram kanalida konkurs bo'ladi. Через день qilamiz, o'rtoqlar. Xo'p, shartlar qanaqa bo'ladi, o'rtoqlar? Shartlar deyarli yo'q, jigarlar. Mana shu Special Money YouTube kanaliga va Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ldi va har kun chiqayotgan videoga like, komment yozib qoldirsangiz, biz aynan, o'rtoqlar, kommentariy orqali g'olibimizni aniqlaymiz. Men hozir mana bu videoni ссылка sini сохран qilib olaman. Xo'p, random saytga o'tamiz. Mana bu yerga videoning linkini joylashtiramiz. Bu yerdan davom etish. Xo'p, bu yerdan winner ustiga bosib qoldiramiz. G'olib, o'rtoqlar, mana shu obunachimiz g'olib bo'ldi. Agarda shu obunachimiz bizni ko'rayotgan bo'lsa, bizga Telegram orqali aloqaga chiqishini so'raymiz. O'z plyuslarni par hamyonlariga tashlab beramiz. Xo'p, jigarlar, keyin Telegram kanalda qanday topamiz deganlar uchun Telegram kanalda, o'rtoqlar, mana kanalimizni biosida turibdi. Ustiga bosasizlar, mana Telegram kanalim deb yozib qo'yganman, o'rtoqlar. Bemalol o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, kanallarimizga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz, unda biz videomizni boshladik. Sizlar bilan bugungi videomizda, o'rtoqlar, aynan mana shu Telegram bot orqali pul ishlab borishga harakat qilamiz, o'rtoqlar. Bu botni ссылка sini men Telegram kanalimga joylab qo'yaman. Xo'p, botda, o'rtoqlar, biz qanday qilib pul ishlab borishimiz ham mumkin. Botda, o'rtoqlar, biz ton mining qilib pul ishlaymiz, ya'ni mana bu yerda hozir bizada mining ketmoqda va bu yerdan olish degan tugmani ustiga bossaylik, mana shu mining qilgan tonlarni yig'ib olamiz, o'rtoqlar, mana уже asosiy balansimizga kelib qo'shiladi. Miner qiladigan mashinalari ham mavjud. Xo'p, bu yerda ikkinchi qatordagi mashinaning narxi, o'rtoqlar, 1 ton turar ekan. Xo'p, bu yerda uchinchi qatordagi mashinalarning narxi 5 ton turar ekan va oxirgi eng qimmat mashinalarning narxi 10 ton va 50 ton turar ekan, o'rtoqlar. Xo'p, pastroqqa tushsanglar, o'rtoqlar, biza mana bu задания larni bajarib ham tonlarni ishlab olishimiz ham mumkin. Xo'p, go degan tugmani ustiga bosasizlar, sizlarni kanallarga olib kirib ketadi, obuna bo'lib qo'yasizlar yo layk bosasizlar. Shunaqa qilib, o'rtoqlar, задания larni bajarasizlar. Xo'p, bu yerda, o'rtoqlar, Telegram, WhatsApp, bu yerda mana bu nima deydi, nomlarini bilmayman. Bu yerda boshqa ijtimoiy tarmoqlari mavjud ekan, o'rtoqlar. Homiylar, o'rtoqlar, Near, Alchemy, Noron, KuCoin kabi yirik-yirik nima deydi, saytlar bilan, ya'ni kompaniyalar bilan hamkorlik qilishni aytmoqda. Xo'p, endi, o'rtoqlar, hammaga qiziq bo'lgan joyi, biza pulimizni qanday yechib olishimiz ham mumkin. Pul yechish uchun bu yerdan mana bu hamyonchani ustiga bosasizlar. Men hozir, o'rtoqlar, hamyonni ulab qo'ydim. Shuning uchun boshqa ulolmayman. Mana shuni ustiga shundoq bosganlaringda sizlarda Telegram walletga ulaysanmi, Tonkeeperga ulaysanmi yoki MyTonga ulaysanmi deb so'raydi. Xohlaganlaringga ulab qo'yasizlar. Pul chiqarish uchun bu yerdan naqd olish degan tugmani ustiga bosasizlar. Xo'p, минималка, o'rtoqlar, 0.1 ton, bizada hali 0.1 ton mavjud emas. Hammasini bossanglar, xo'p, yuborishni bosamiz. Xo'p, mana, o'rtoqlar, pul yechib olishni to'liq ochish uchun biza botga 3 ta do'stimizni qo'shishimiz kerak va 3 ta do'stimizni qo'shib bo'lganimizdan so'ng pul olish bo'limi to'liq ochiladi, o'rtoqlar. Manimcha, hech kimga muammo emas. O'zlaringda ham, o'rtoqlar, 3 ta 4 ta akkaunt bo'ladi. Hammasini qo'shib tashlaysizlar, pul olish bo'limi to'liq sizlar uchun ochiladi, o'rtoqlar. Bu muammo emas, o'rtoqlar. Keyingi videolarimizda, o'rtoqlar, man bu botdan 100% pul yechib ko'rsatib beraman, o'rtoqlar. Hoziroq Special Money YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, biza chiqargan videolar sizlarga SMS tariqasida boradi. Botda qanday qilib pul ishlash, qanday qilib pul chiqarish, hammasi tushunarli bo'lsa, man bot ссылка sini Telegram kanaliga joylashtiraman, o'rtoqlar. Bemalol o'tib bu botda pul ishlab borishingiz mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, sizlarga mana shu Special Money Telegram kanalimizni tanishtirib o'taman, o'rtoqlar. Kanalimizga o'tib olinglar, o'rtoqlar. Уже kanalimiz kecha ochildi va shunga qaramay 130 ta obunachi yig'di, o'rtoqlar. Hammaga rahmat. Xo'p, o'tinglar, o'rtoqlar. Уже Telegram kanaliga saytlarni tashlashni boshladim, o'rtoqlar. Konkurslar mana ko'rib turganingizdek bo'lmoqda. Уже, o'rtoqlar, reaksiyalardan ham bilsanglar bo'ladi. Kanal juda ham aktiv. Xo'p, o'tinglar, o'rtoqlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, o'rtoqlar. Telegram kanal ссылка si kommentariyada va YouTube kanalimizning biosiga joylashtirib qo'yaman.